Yosh ham quvib borar 60ga qarab. Manzilim qay bekat bilmayman, lekin hisobot davrimi orqamga qarab sog'inib qo'msayman bolalik davrim. Onamning mehrini ayrilib bildim, ota o'gutlarin ota bo'lganda yuguruk dunyoda yugurdim, yeldim, umrim tugaganday aqlim kelganda. Savollar qiynaydi yoqamdan ushlab, qay bir savoliga javob berayin? Javob topish uchun manguga uxlab, mayli deng dunyoga qayta kelayin. Xato gunohlarim bo'lgandir, ammo birovning to'shagin bulg'aganim yo'q. Padarim bir umr qilgandi duo, ummonga tik borib qulaganim yo'q. Dunyoning g'amlari hamrohim bo'ldi, chin dildan bir lahza kulolganim yo'q. Ko'nglimning bo'shligi dushmanim bo'ldi, gohida haqqimni so'ralganim yo'q. Umr o'tayotir shamolday uchib, shoshqaloq bu dunyo qayga shoshadi? Bir uyum tuproqqa ismimni yozib, balki erta indin nuqta qo'yadi. Azroil kelganda jonimni so'rab, bayramday kutaman o'limimni men. Yashadim u zotning visolin qo'msab, ruxsorin ko'rgayman Allohimning men.